Hammaga assalomu alaykum. Biz bugun qush bozordamiz, Qoraqamish. Bugun sizlarga narxlarni qancha nima pulligini aytib o'tamiz. Katta qush bozor kelganmiz. Bu yoqda papugaylar va boshqa hayvonlarni bemalol ko'rsa bo'ladi. Katta объём da. Bozorda odam to'la, ko'rishinglar mumkin. Har xil qushlar bor. Kelib tanlab olsa, narxlarni ham sekin-sekin sizlarga aytib ketamiz. Kelib ko'rib ketsanglar bo'ladi. Bozor katta, bu Qoraqamish bozoridan gapiryapmiz. Hamma hayvonlar, qushlar Toshkentda joylashgan Qoraqamish tarafda. Hozir Qoraqamish qush bozoriga kelgandik. Ajrellar va Aleksandralar bor ekan. Akamlardan narxlarni so'raymiz. Bular yosh порода manimcha, aka. Взрослый lari ham bor, yoshlari ham bor. Nechi puldan bo'lyapti, aka? Oqlari, albinoslari, yashillari. Oqlarni пар ini 500 qilib beraman. Ham yashillarni пар ini 200 dollar qilib beraman. 200 dollar. Sariq Bular, bilan ko'k par tushgan необычный пар lar, ularni 700 dollardan olamiz. Bular уже взрослый bo'lgan tuxumga kirganlar, mana bu yashillari. Tayyor tuxum kirganlari ham bor. Mana bu взрослый nar. Mana shu взрослый moda bor. Katta Aleksandralar qanchadan, aka? Aleksandrlar рабочий пар i ham bor, bularni 700 dollardan olamiz пар ini. Bular adashmasam 3 yil deganda рабочий bo'ladi, shunaqa. 3 yil, 3,5 yil. Demak, bu yerda 3-4 yoshliklar bor. Bor, bor. Ishlagan пар lar ham bor. Ishlagan пар lar shunda nechi puldan olsa ki yoshlarini keyin? 700 olamiz. Mayli, siz obunachilaringiz bo'lib keladigan bo'lsa 650 qilib beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Nomeringizni aytib ketasizmi, aka? Voy! Mana eski dodamlar mana. Nechi pul, aka, nomeringizni aytib keting. Borib bo'lsa telefon qilishadi. Bor, bor, uyimizda bor endi. 93lik 575 82 82. Bo'ldi. Ismingiz nima, aka? Ziyodulla. Ziyodulla akaga telefon qilaverasizlar. Mana shunday пар lar bor ekan. Man dodam bilan gurung qilaman. Ismingiz nima, aka? Abdurasul. Abdurasul aka hozir keldi. Qushlari bor ekan. Aka, bular nechi puldan bo'lyapti? Порода. Mana bu qizillaringiz. Rubin Razellar рабочий пар i 250 dollar. Karellalarchi? Karella пара si 500 ming. Bular necha oylik, akajon? 450 ming qilib beramiz. Tepsi рабочий пара lar bor. 1 million qilib beramiz. Bir пара si? Пара si 1 million. Tayyor Bu пара. O'sha sariqlarimi yoki aralashganimi? Man Aralashgan. Aralashgan, ha? Sariqlari bormi o'zingizda? Uyingizda? Labi. Sariq, sariq. Mana karella, sariq. Bular. Bular nechi puldan, aka? Bular 500 ming, 450 ming qilib beramiz. Karella sariqlarichi, akajon? 450 mingdan qilib beramiz, 400 minggacha bo'lyapti молодой lari. Ha. Buchi bu nar Голубой Розелла пара bu. пара ekan, ha? Bu necha oylik, akajon? Tayyor пара bu ham. Nechi pul bular, aka? 250 dollar. 250 dollar, ha? Ha, yaxshi. Mana Rubin Rozella tayyor пара. Bola bering. Bular nechi puldan, akajon? 6 ta bola ochgan mana shu Rubin пара. Ha, u 300 dollar. 300 dollar, ha? Ha, волнистый lari? Волнистый lar взрослый пара 200 mingdan, молодой lar 150 mingdan. Albinos bilan narxi bir xilmi yo'q? Aralash qilib beramiz. Aralash, ha? Trendga qarab. Ha, yaxshi. Неразлучный nechi, aka? Неразлучка молодой lar 120 mingdan. Bu yoqda ham Donasi, aralash, sariq donasi. Donasi. Aralashiga. Aralashiga. Bu yoqda ham волнистый ni? Волнистый lar ular 65 mingdan. Молодой lar. Ularchi, aka, ana burchakda turganlar. Bular nechi puldan, aka? O'tinmi? Akani O'tinmi tegi? ovora qilib qo'ydik muborazir. O'tinmi tegi tiqib qo'ygansiz, qarang. Akamgilarni ovora qilib qo'ydik, endi so'kmasalar. Bular nechi puldan, akajon? Hop, Новозеландский 200 ming qilib beramiz. Sarig'ini. Bular narxi nega arzon, aka, tashlagani? Yo yoz bo'lganigami? Sarig'i 700 ming so'm, yashili 1 million so'm. Aha. Pepsi пара lar 1 million. Bular toza ekan, a? Bularchi, akajon? Bo'lmisa австралийский 350 ming. Ha. O, bular ham. Keladi. Aha. 350 Bular ming qilib beramiz. Necha oylik, aka, bular? Tayyor пара lar. Готовый. Tayyor пара lar. Ha. Bu joyingiz qayerda, akajon? Toshkentda. Orzular, Toshkentda. Toshkentda. Berazor. Nomeringizni aka aytsangiz, aka, telefon qo'shadi. 656 64 63. Bo'ldi. Mana kelaverasizlar. A bu kattamizda nechi bo'ldi? Dako. Ручной ekan. Kelishar uchun 10 ta gapi bor. 10 ta gam bor, ha? Ha, bo'ldi. E, rahmat aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Charchamang. Bahodir akani oldilari keldi. Bahodir aka, Bahodir aka ancha yildan beri ishlaydilar, esim taniganim beri. Katta объём da qushlari bor. Bahodir aka, karellalar nechi pul bo'lyapti? Karella пара si 500 ming qilib beryapmiz. 500 dollar bo'lyapti. Tayyorini молодой lar 400 ming qilib beramiz, aka. Молодой lar necha oyliklari? Молодой 3 oy 4 oylik. Tepadagilarchi, akajon? Tepadagi penantlar, красный lar 350 ming qilib beramiz. Mana bu mutatsiya. Bular 350 tayyorlar. dollar deganim, tuami mutatsiyalar 450 dollar. Ana salominli $500 parasi. Mana bu yashil salominli deydi. Aha. Hop, mana bu mutatsiya mana bu. Ana unisi qizil penal, krasniy penal. Aha. Yaxshi. Ajeralarimiz nechi pul? Bu Bu tayyorlar. ajrellar parasi $200. Saruvlarichi albinoslar aka? Saruvlar parasi 650 qilib beramiz. Necha oylik akajon bular? Nima deysiz? Necha oylik? Ular yetilgan 2,5 yosh. 2,5. Ishlagan qushlar bular. Ha, ishlagan qushlar. Yerazluchilar Yerazluchkalar 200 mingdan tanlab olishga. Tanlab olishga. Ha, donasi. Bular necha oylik aka? Bular yoshiga to'lgan, 1 yoshdan o'tgan. A bu qiziq paroda ekan, bu parodasi nima Bu aka? anaqa perura degani. Bittasi malinimi bilan ananasiy par tushgan bular. Bular nechi puldan aka? Parasi $200. Mana bu galiboyi, perurani galiboyi rangi. Bu $350 parasi. Ha, yaxshi, yaxshi. O pevchilaringiz ham bor ekan. Pevchilar, ha, pevchilar prostoy 300 ming. Mana bu atlaslar donasi 400 ming. Atlas rubinlar bor 400 mingdan donasi. Yana kelishtirib beramiz. Bo'ldi aka. Bularni narxlarini bildik. Katta qushlaringiz bizga qiziq akajon, katta qushlaringiz. Bo'ldi, bo'ldi, bemalol. Menimcha ko'pchilikka qiziq. Qaysi qushingiz ko'rsatishib, Xo'lay, mana bu yerda o'ting mana ajreliviylar. ajrali molodoylar ekan, ha bular? Aralash maladoy ham bor, взрослыйlar pari $200, maladoylar $130 parasi. Aleksandr Aleksandrskiy $550 parasi. Bu ishlagan, ha? Ishlagan katta pari. Bu nerazluchlik bular ham manimcha tayyorlari уже. Ha, bular arzonroq, 300 ming qilib beramiz parasi. O, mana shepimiz ham bor. Jako mana. Guruchdan qo'lga uchib keladigan jako, jo'ja. Va hop 2026 bir 5 oylik qush. 5 oylik qush qo'lni polni turadi. Xohlasangiz olib beraman. Ke jako. Ke. O, mana ruchnoq ko'rsatyaptilar. Ke, ke. Uyga bo'ladigan qushlardan eng zo'rlari. Oyog'ida mana kalsolari bor yozilgan. Ke. Boy akalar qizlaringizga, bolalaringizga yana olinadigan haq tayyormi? Umuman cho'qimaydi, yuvosh. Yuvosh ekan. Ke, ke, ke. Videoga tushishga uyalyaptimi deyman a? Ha, mana. Uchgisi kelyapti, bu qo'lga uchib keladi chaqirsa. Ha, ha, ha. Qo'lga uchib keladi. Bu Korolevskiy sorti bu. Mana dumini tagida qizillari bo'ladi. Bu Korolevskiy deydi. Ha, ha, ha. Korolevskiy Kongo sorti bu. Akamlar qizpiz boy akalarimiz qizpiz to'ylari ishmi beraversa Ha, bo'ladi. bo'ladi mana. Olasalar mana ara ham bor mana. O, ana. Bu lekin cho'qiyda adashmasam, ha, buni Nima deysiz? ishqibozlar olgan yaxshiroq, ha buni. Ha, baqirishi sal bor-u, lekin boqsa bo'ladi. Bu yangi parodami deyman? Ha, Lutina degan parodasi. Shu sariq. Akamlarda hamma yangi parodalar Ha, shu yerda sariq. bo'ladi o'zi ham. Bular qanchadan aka? Bular parasi $650, 600 qilib beramiz deb bo'ladigan. Ha, yaxshi. Parasini. Pastdagilar bu o'sha albino. Ajraliviylar. Bular qanchadan aka parlari? Ha, bular parasini 600 qilib beramiz. Mana buni 500 qilib beramiz. 500 ga. Mana bu ham необычный ekan. Bular qanchadan akajon? Bular krasniy krili deydi. Bular narlar. Donasi $300 dan. Mana bu pari mana. Mana bunisi nari, qizil qanotligi, mana bu qizili kamrog'i modasi. Bu tayyor pari bu. Bu parasi $700. Parodasi nima deydi? Krasniy krili, qizil qanot. Mana bu Oq qoralari Vallisti, 400 ming pari, Vallistini eng godasi. 800 ming pari. Andurka deyiladi. Andurkalaringiz nechi puldan aka? Andurkali привозной kelgan andurkali $300 qilib beramiz, tanlab olish. Pari. Tanlab olishga. $150 donasi. Bular уже tayyorlar. Bular hammasi tayyor. Kalsovlari bor, hammasini oyog'ida yili yozilgan. 25, 24, 26 kalsov. Akajon endi nomeringizni aytib ketsangiz, telefon qilsin. 97lik 771 88 86. Bemalol kelaverasizlar. Ha, Akada bemalol katta kelaveringlar. количествоda qushlar bor. Yana kelishtirib qilib beramiz narx-navoni. Kelishtirib qo'yadi. Vodiy hamma viloyatdan dastavkalarni ham qilib beradilar. Qilib beramiz. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling, yaxshilikdan Sog' bo'ling. ko'rishaylik. Ha. Xo'sh ekan, bular narxlari nechi puldan bo'lyapti? Necha oylik bular? Aka bular ishlagan, Aha. ishlagan. Mana bu 400 ming, qolganlari 380 mingdan aka. 380 mingdan. Ha? Uyda bormi yo faqat manshilarmi? Uyda bor aka, uyda tayyor ishlayotgani ham bor aka. Nomeringni aytib ketasan ekan. Nomerim aka 70lik Aha. 110 01 90. Bo'ldi, telefon qilaverishadi. Namanganlik Davron akani olib keldi. Hozir Qoraqamish qush bozorida qo'yaptilar. Aka, narxlar bilan tanishtirib o'tsangiz. Nechi puldan bo'lyapti aka bular? Karellolarimiz oqlari 250 mingdan. Bu afganskiy adashmasam. ha? Afg'onlari mana bulari, Ha. avliylari. Pokiston deydi bularni, oqlarni. Aha. Mandarinkalarimiz 500 ming pari, Bu tayyor parlar. tayyor parlar. Aha. Hop, Popugaylarimiz, podraskoylari bor, 100 mingdan so'raymiz ularni. Radушный babichkalarimiz 400 mingdan donasi. Kelishtirib beramiz. Donasiga. Ha. Andurkalarimiz bor. 500 mingdan par aka. Bular sizda katta объем da olishsa bo'ladi, a? Topsa bo'ladi. Topsa bo'ladi, a? Hop. Lekin мрамор lar, андурка, chexlar bor aka. Bular ham 500 ming, 400 ming пара. Ha, yaxshi. Hop, rubinlar bor, rajelo rubinlar. Bular tayyormi yo Tayyor, молодой aka? tayyor. Bu narmi modami? Nar moda tayyor пар lar. Adashmasam nari qimmat, modasi qimmatroq yuradi. Modasi bahor oyida qimmat bo'ladi. Nechi Hozir puldan o'zi modalari bor a sizda aka? topsa bo'ladi aka. 120 dollar, hozir 220 dollar so'rab turibmiz bunga пар iga. Красный larimiz bor, 2 million so'rab turibmiz tayyor пар iga. Bu tayyor Yani 2 million ishlaganmi aka? ishlagan tayyor пар lar. Пёстрый lar bor, xohlasanglar 1,5 milliondan пар i. Bu yerda ham bor. Кокорик lar bor. 700 mingdan пар i. 700 mingdan пар i. Певчий larimiz bor. Пёстрый певчий larimiz bor. 500 mingdan пар i aka. Bular. Mana bu sariqlari nechi puldan aka? Sariqlar 800 ming, 700 ming, 1 million atrofida. Tayyorri. Buni Tayyor. olsin tuxum qo'ydi degani nechi pul aka taxminan olishadi? Olishdi. Hozir mana suvda qo'ymaydi, avgust oylarida qo'yadi aka. Bir Bo'ldi, oy tayyor bo'lsa misol. tayori 100 dollarga boradi. 100 dollarga olishadi shu 1 oy 2 oydan keyin tuxum Xudo qo'yadi. xohlasa ishlaydi. Sababini qilishsa ishlaydi aka. Xudo Olib borib shuni tashlab qo'ysa ishlamaydi. Dosivini, vitaminlarni bersa ishlaydi aka. Shunday, shunday aka. Неразлуч laringiz nechi pul bor? aka? Неразлучка lar 140 mingdan оптом ga kelishtirib beramiz. Aha. Necha oylik akajon bular? Bular 12-13 oylik tayyori. Aha. Молодой lari bor. Молодой lar ham bor. 5 oydan 7 oygacha. Aha. Bular Молодой lari nechi pul? 90 mingdan 100 minggacha оптом ga kelishtirib beramiz. Karela bular Ручной karellolar. Молодой ручной karellolar. Ha, ручной lari ham bor. Qo'lamaydi qo'llar, yuraveradi qo'llar. Ana. Bular qanchadan aka? Yo'q, qanot kesilmagan. Bular 250 mingdan donaga. Sovg'aga zo'r ekanda. Sovg'aga olib ketishadi. Ayniqsa qizlarga berishga. O'sha yerdagilarni olib, mana bitta qanotini kesib qo'yishdi aka, sotishga. Bularchi akajon? Амазонка lar. Амазонка lar qanchadan bor? Оптом ga 50 ming qilib beribdi, donaga olganga 55 ming. 5 par 4 par ga 110 ming. Ko'proq olganga объем ga 50 ming, 90 ming ham qilib beramiz. Qarang aka, menimcha hammaga qiziq Karellarni молодой larini misol uchun 10 par olsa nechi puldan qilib berasiz? Karellar 10 par olsa, hop, 250-300 atrofida chiqadi. 250 300. A, неразлучный ni sariq tozalarini, tayyorlarini 10 par olsa qanchadan qilib berasiz? 270 ta qilib beramiz. 270 dan. 270 ta tayyor zo'rini qilib beramiz. Valnishtilarnichi aka, tayyorlarini. Valisini 60 ming qilib beribdi молодой larni. Молодой larni. Tayyor mana bunaqa tayyorlarni 250 ming qilib beribdi. Tayyor, shuni yashov qo'ysa ishlaydigan holatda. Ноливка qushlar tayyor qushlar. Горлица larimiz bor xohlasangiz. Мраморный горлица lar. Bedenalar bor, декоративный bedenalar. Bular 200 ming, bular 300 ming пар i. Амазонка lar bor, shapkaligi mana. Bular Tugrilar. qanchadan aka? Bular 180 ming chiqadi пар. Va yaponlariki 180 200 ming chiqadi пар i. Chushati амазонка lar bor. Zotlikda bu yerda. 450 ming пар i karellolarimiz. Tayyor karellolarimiz 450 ming пар i. 35 mingdan donasi. Ha, donasi. Mana bunaqa qushlarimiz bor. U Amerikaniki Kaliforniya bedenasi deydi. Ha. Aka, Bular 1,5 million. eng qimmat qushingizni bitta ko'rsating, qizig'i Bizda bizga. qimmati yo'q. 1,5 million, 2 million atrofida. 1,5 2 million, ha? Nomeringizni ayting. 94lik Aha. 599 77 70 nomerimiz. Telefon ko'rsa bor Ha, hammasi. Kombinat bozoriga payshanba kun, Remeke bozoriga yakshanba kuni, shanba kuni Xudo xohlasa yo'llar yaxshi bo'lsa Qoraqamish bozoriga olib kelib beramiz. Masalan, Toshkentdan yo boshqa viloyatlardan telefon qilib pulni tashlab bersa, доставка ham qilib Ha, berasizmi? albatta qilib beramiz. Bo'ldi.